assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari asaldan foydalanish tarixidan olimlarning aniqlashlaricha asal tashuvchi arilar sayyoramizda ibtidoiy odamlar paydo bo'lishidan 56 million yil avval dunyoga kelgan odam aqlini tanibdiki asalni arilar in qurgan daraxt kovaklaridan olgan ibtidoiy odamlar asaldan nafaqat ozuqa balki shifobaxsh vosita sifatida ham foydalanishgan bu haqda saqlanib kelinayotgan qadimiy madaniyat yodgorliklari aniq ma'lumot beradi masalan sutan xaman qabrida ichida allaqanday modda bo'lgan idish topilgan olimlar 3000 yil o'tsa ham o'z xususiyatlarini yo'qotmagan bu moddaning asal ekanini aniqlashgan yana shunday ma'lumotlar borki misrliklar vafot etgan yosh bolalarning jasadlarini asalga botirib olib keyin ko'mishgan kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariya qoldiring